Hurmatli o'rtalar, bugun mana juma, juma ayyomi bilan ozgina bo'lsa ham Marg'ilon bozorlarini, Marg'ilon ko'chalarini syomka qildik. Hurmatli o'rtalar, qancha laykimiz ko'p bo'lsa meni bo'yib ketar ekanman, shuning uchun layk qo'yinglar iltimos. Дорогие товарищи, вот сегодня 28 мая, съемка сделали базар Маргелан. Самый главный, первый ставьте лайк, это мое богатство. У кого много лайк, богатый будет много платить. Поэтому ставите лайк, дорогие товарищи. Потом богатство будем разделить. Курмалды орталар, шу Маргеландан, бүгін жума айомнан мубарай болсан, иллаж баржа шу лайк койш керек екен. Шу YouTube-ді қанан қойдасы шуна кеген, көп лайк оған адам. Birinchi o'rinda berilar ekan, ko'proq aylanar ekan. Bir meni videolarimda aylantirib tashlaylik, ko'proq like qo'yib tashlanglar, omon bo'linglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana bugun 28 may, mana juma ayyomlari bilan hamma do'stlarimiz, mana jumalarda o'qib chiqdik Marg'ilonda, mana shu fontan. Atechistli fontan, kim biladi, yoshligimizda ham bayram kunlari chekka kelib tomosha qilib o'tirardik. Daryoda suv tomonda Axon Boboyevni muzeyi, bu tomonda kinoteatr UIC. Bu yerda targ'ovli sentr bo'lardi. Mana Marg'ilonimiz sentri, hurmatli o'rtoqlar. Hozir bozorga kiramiz. Bozorni ko'ramiz mana. Yoz havosi. Mana shu Atech Nifantan. O'rtoqlar. Oldan juda katta ariq suv o'tar edi, nariyaqa jilibdi. Yo o'rinda turibdimi? Juda ham oldin yoshligimizda boshqacha salqin bo'lar edi. Ya suvlar oqayapti mana. Mana suvlarimiz o'shu tomoni, o'ram tomonga oqib ketadi. Mana shu Marg'ilon sentrimiz, mana bozor tomonlarimiz. Mana o'sha sum binomiz, mana magazinlarimiz, elektriklar magazinlarimiz chiroyli bo'lib. Tomonda bozorimiz. Hozir bozorga kiramiz. Mana dehqon bozorimiz. Marg'ilon. Dehqon bozori. Mana hozir kirishimiz bilan Marg'ilonimizda mana mana tuyoqlar Marg'ilonimizda qatiqlari non ishtada yeyiladi mana. Mana nonlarimiz. Nonlarimiz mana chiroyli Marg'ilon nonlari, qurbonli o'rtoqlar. Mana yana chiroyli nonlarimiz mana. Ajoyib asrlarimiz. Mana. Gulga o'xshaydi buni. Ko'rga otib qo'yasiz. Mana nonlarimiz o'rtalar. Qasr nonlar. Kulchalarimiz mana ustola sedana. Marg'ilonimizda chiroyli nonlari mana. Kinoga oyapan nonlaringiz. O'rtalarimiz ko'radi. Mana chiroyli nonlar. Avlonimizda olingiz bu yerdan. Ha. Mana shirmon non yemasak bo'lmas edi yoshligimizda to'ylarda endi mana. Har bir to'ydan shirmon qo'ylar edi. Atashni shirmonlarimiz o'rtoqlar. Mana Marg'ilon nonlarimiz mana. Non beramiz. Lepochka Marg'ilonovskiy mana. Nonlarimiz. O'rtoqlar. Mana endi bodringlar. Bodringlar qancha bo'lib ketdi? 1,5 ming. Mana bodring 1,5 ming so'm. Mana bemalol. Chiroyli bodringlar bor mana. 1,5 ming so'm. Orzon, guloslarimizchi? 5 ming guloslarimiz, 5 ming. Shpolg'omlar, karamlar mana, bolgarlar. Mana yangi sovg'alarimiz ham chiqibdi. O'rtoqlar. Qalampirlar mana. Sveji. Rihonlarimiz. Mana shu bizning Marg'ilonimizning bozori mana o'rtoqlar. Olmalar endi. O'tgan yilgi. Haledan edi olmalar. Mana o'riklarimiz ham pishibdi mana sveji o'ryuki. Abrikos. Behtob bular haledan edi. Gulosimiz qancha aka?
5000 bana gülahlarımız. Örükler, örükler çi? Örük 25 bin ortalar değil, biraz kımmat rak çünkü. Soğuk ab gitti. Çünkü haba bu mislar. Omalar çi? 30 bin olma. Bana ortalar. Bana gülahlarımız. Örükler. Kulponoylarımız bana. Pazar yanımızdan. Arğulan bazarımız. Kulponoylar kança opa? Mama ona kaldılar, 15 bin. Kinoga alışı bepül mü? Ha, ol, ol, yine. Bana hürmetli ortaklar. Kulponoylarımız. Şıkçılık. Örükler kança opa? Örükler 22 bin. 22 bin bana. Örüklerimiz bir yıl biraz kımmadır. Çünkü soğuk apketti. Şunun için hepa bu misler. 22 bin, 20 bin gibi beraber. Gülahımız kança opa? 15 bin. 15 bin. Ana, bular kaç opa? 15 000. 15 000, 25 000. Örükler. Ak kovunumuz pişip yaptı. Kovularımız kaç yandaki? 15 000. Kovun o kilası 15 000. Bana dini kilogram 70 eti. Altara dolar. Kilogram. Eti. Hazırça yengilik. Bodringler. Pomidorlarımız. Bana şu bizi. Marğulonumuzdu. Karbonlar ham pişti. Pomidor kaç yapıp yaptı ki? 8 000. Pomidorlarımız. Ana kovullar. Kilası 15 bin. Yengilik. Karbon kaç? 8 000. Karbon kilası 8 bin bana. Yengilik. Utaklar bana. Bizi bazarlarımız. Ana şu bizi. Arkalanımızdı. Bazarlar bana. Selamun aleyküm. Allah'a emanet olun. Ayol nezdiler. Selamun aleyküm. Ayol nezdiler. Ana hammalar yuzu cuma ayyomlari bilan tabriklaymiz. Ana endi bu yerda o'sha ziravorlar xidi shirin. Ana karamlarimiz. Ular nima bu kabachkimi bu? Kabachkilar. Burufchi. Endi ko'rishim yangilik u. He, balgarlar mana. Balgarlarning kilosi qancha ekan? 10 000, 12 000. Bana baklajon kim yese merhamet ortaklar. Sözdüler. Bana süveci piyozlar çıktı, köketler. Bana Mekke kukuruzlar. Yenge çıktı. Mekke kaç yiyken? Mekke 6 000 donası. Bana bodringler. Hala geldiler ince çekilemeken muhtarda satılardı ortaklar. Gelip apketiler bana bodring, altarı bodringleri. Hamidor kaç yiyken? 17 mi? 8 mi ya oradan bu top. Bana kurmalı ortağla. Bozorlarımız. Oradan çelik. Balgarlar kaç çeken? Balgarlar 4 misin? 4 iyi oradan bu pek tutuyor. 4 misin balgarlar? Bana benim alal kilo uğraşlar. 500 son bodring. Bodring 500 son bana bir kere gel. 500 son pomidor. Hayır bana. Hocam kilo. Pomidor 5 000 son oradan çelik. Kelib olib ketinglar yine ortaklar bana. Bo'lmasam telefondan posilka qilib jo'natib yuboramiz mana ortaklar. Har musofirda yurgan ortaklar mana Marg'ilonimizni ko'ringlar. Bodringlar 500 so'm pomidor, 500 so'm bodring. Mana jumalarni. 5000 so'm balgar. Balgar 5000 so'm. 3 kilo baqlajon. Ana. Ordonchilik. Hammalaringiz juma ayyomlaringiz muborak bo'lsin hurmatli ortaklar. Musofirda yurgan do'stlarimizga mana Marg'ilonimizni ko'rib o'ylar bozorlar. Xudo xolada kesalarda ordonchilik mana. Bana pomidorlar ham pişken. Pomidor hala gençe. 5 000 soma pomidor. 5 000. Hala gençe bana. Bodringni yaxshi duvoqsiz beraveradi mana bodringlar. Pulini keyin berursak ishga ham bor o'rtoqlar. Variantda ham bor. Variantda ham bor. Bank qilib beryapmiz biz. Hurmatli o'rtoqlar mana. Bizni kanalimizga xush kelibsizlar. Ashurali kanaliga mana jumalarda o'qib chiqdik. Juma ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Musofirda yurgan do'stlar, mana oz bo'lsa ham shu yurtlaringizni ko'ringlar, Marg'ilon bozorlari ko'rsalaringiz, sal bo'lsa ham bir yurtingizni ko'rgandek bo'lasiz. Mana bozorda do'stlarimiz hammasi variantga ham bor deyapti. Bemalol. Dorogi tovarishi. Bankdan. Kto jil Marg'ilani? Вот привет вам из Marg'ilana. Это ваши родина Marg'ilan. И привет передаём. И вот из базара, вот отрывка съёмка сделали. Смотрите, дорогие товарищи, всем
успехов, здоровья и приезжайте в твою родину. Мы здесь будем угостить, будем пловом. Мене урталар, амма дусларге, мене базарларымыздан, аленгели, саламлар. Ana nonlarımız kaçadan bo'pti? 2000 so'm orzo mana. Ana kartoshkani sevajingiz qancha aka? 4000 aka. 4000 Surxondaryoni. Sizlar 4000, 5000. Bunisi 5, bunisi 6000. Ha, qizil so'zi 6000. Bunisi 5000. Ha, hurmatli o'rtoqlar, mana bozorlarimiz juda ham pishiqchilik. Mana hozir Xudo xolasa mana pishiqchilik, hammasi serobgarchilik, ordonchilik. Mana makkalar ham pishdi, mana dumbillarimiz. Yangi piyozlar, pomidorlar. Xo'sh, mana endi bu tomonda yana nimalar endi? Mana qizil karam bor ekan. Qizil karamlar qancha ekan? 6000. 6000, kelasi 6000 qizil karamlar. Mana bu yerda sullamalari. Mana bu yerda ko'cha kitoizni ayt, mana ko'cha. Mana ko'cha mahtavo qilib ichavorasizlar, o'rtoqlar. Mana hurmatli o'rtoqlar, bugun Marg'ilon bozoridamiz. Mana juda ham bir qiziq voqea. Ko'pchilik bilmaydi, bilmasligi mumkin, shuni bilib olishlaringizni kerakli narsa, chunki shu O'zbekistonda nechta shaharga mehmonga borsak, faqat bitta Marg'ilondiga mehmonga kelsak, osh bilan birga sirka qo'yadi. Uzum sirkasi, olma sirkasi. Shuning uchun sababini bilsak, shu Marg'ilonimizda o'sha juda ham eski qadimiy shahar ekan. O'sha ota-bobolarimiz, o'sha qariyalar ayniqsa shu nima yeganda ovqatni tez hazm qilar ekan sirka. Shuning uchun mana Abdahall akam Marg'ilon bozori bo'yicha sirkani professori. Mana aka, shu sirka haqida ozgina ma'lumot bersangiz. Assalomu alaykum. Sirka bu dorlik, tabiiy uzumniki bo'ladi sirka. Ovqat hazm bo'lishiga, yo'talga, me'da qurtini tushirishga, shabadalanish, uyqusizlik, asablarga foydasi bo'ladi. Tabiiy va o'qlarga sepiladi. Choy qoshida yadim ichiladi. Ovqatga? Ovqatga sepiladi. Asosiy kechki ovqatda esa ko'proq. O'qlarga yaxshi foydasi ko'p bo'ladi. Tabiiy va. Keyin shu aka, shu Marg'ilonda hamma osh qayerda osh yeyilsa, choyxonada ham sirka albatta qo'yiladi bu. Hamma xonadonlarda bor, xonalarda. Bu shu ota-bobolarimizdan qolgan, ota-bobolarimizdan eskidan qolgan. Uyda tayyorlanadi. Aha, tayyorlanadi. Eski yangisi bo'ladi. O'sha oq uzum, qora uzum shulardan qilinadi. Qaysi sirka eng zo'r kuchligi bir hazm qilishga yana ham? Oq uzumniki yaxshi, oq uzum. Oq uzum sirkasi. Ommaviy. Ommaviy. Ha, shot sirkasi qanday ahamiyatga ega? Shot sirkasi endi bu nimaga? Ko'proq yurakka, chiraylarni ochadi, uyqusizlik, asab, nimalar, turomlarni ochadi, davleniyaga. Shu shot tutdi ham sirkasini shu ujinda asosan yotishdan oldin. Yotishdan oldin choy qoshida ichib turiladi. Kuniga bir mahal ichib turiladi. Ha, ana yana nimalar sirkalar haqida yana ma'lumotlar bersa, do'stlarimiz ko'radi, ko'rib. Ha, ha. Sirkalar endi shot olma sirkasi bo'ladi. Olma u ozdirishga. Ha, ozdirgani? Ha, olma sirkasi. Bir qoshida ichib turiladi. Aha. Ozdirgani. Aha. Ya, ko'p foydali bo'ladi. Ha, ana rahmat aka. Ana hurmatli o'rtoqlar, mana sirkani foydasini bilib oldilar. O'sha ujindan keyin ujinda oshga, har qanday ovqatga o'sha yarim qoshiq olmanikimi, shot tutmi, uzumnikinimi qo'shsangiz iste'mol uyqu yaxshi bo'lar ekan. Mana aytdihallagan aytdi. Shuning uchun buni bu fonogramma emas, bor narsa, chunki Marg'ilon shahriga kim mehmonga kelib ko'rsa, albatta shu nimaga sirka qo'yiladi. Dorogi tovarishi bivshiy Marg'ilonovskiy, men сейчас Abdahallaga pro uksus naturalniy pro uksus rassказал, чтобы когда перед ужином пол ложка, пол чайной ложка. Если на блюдо добавлял, чтобы очень полезно, быстро это для здоровья и для кровообращения. Поэтому Абдахалика рассказал, чтобы когда ужину, после ужина попробуйте. Натуральный уксус. Это не химический, натуральный. Урвали урталар, мана шо, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Mana bozorimiz juda ham chiroyli. Mana Abdahall akadan sirkalarni sirini bilib oldik. Kimga sirka kerak bo'lsa, Abdahall akadan keladi. Agar bunda odob bo'lsa, o'zim uyimda qilaman.
müsallası benden tayyar. Ob ki doğrasılar. Sağ boylar, salamat boylar. Bana bazarımızı devam et. Bob Taker Ahmet, sağ boling. Marg'ilonli dostlarımız ko'radi. Bir gaplaringiz bo'lsa ayting. Yurtdoshlarimiz, musofirdagi dostlarimizga. Hammalarga sog' omonlik tilayman. Sog' bo'linglar. Keltiringiz bozoringizga. Rahmat. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Mana o'rtoqlar shu bozorimizni mazza qilib. Mana endi yemasalar degan mana u ekkanda nima ham bor ekan bu yerda? Momiyo. Momiyo nimaga foydasi? Mikrobdan suvga ekan. Suv bo'g'ini olib, ayoq odam. Ha, oralarga foydasi bormi? Kalsiy bo'ladimi? Kalsiy bo'ladi. Ha, shu momiyo haqida gapirib bering mana. Momiyo haqida ozgina. Bu momiyo, mana momiyoning toshi, asl toshi. Bunda kalsiy bor, bunda. Ovqat hazm bo'lishi, oshqozon-ichak yo'llariga, suvga ko'proq foydasi bor. Ozroqdan ichib turiladi. Buni yotishda ichiladi-da bu ham, asosan. Yotishda ichiladi, ertalab non sharob olasiz. Bo'ldi, rahmat, sog' bo'ling, halma aka. Omon bo'ling. Mayli, sog' bo'linglar. Mana endi shu bozorimizni nimalari mana o'rtoqlar mana endi guruchlarimiz mana guruchlarning eng darasi mana bu qora qiltirig'mi qancha endi bu 30 ming mana 30 ming ekan o'rtoqlar mana bunisi ham vidros mana osh qiladiganlarga guruchlarning darasi bu qanaqa sort ekan bu lazra Alın hacı. Hazır. Ne bular aka? Guruch. 14 ming mana o'rtoqlar. Mana guruchlarga guruch eng darasi. Bitta endi mana mayizlarimiz ham mana. Mana zira. Bu oshga qo'shiladi bu ham mana. Buni nima deyardi? Zirk mana zirk o'rtoqlar. O'rtoqlar. Oy, mana bu ham o'sha sirkalar. Mana endi bolalarimiz. Oz bo'lsa ham nima qildik? Bolalarimizda mana marg'ilonimizning nonlari, mana ko'ringlar, hurmatli o'rtoqlar, mana shu marg'ilonimizning eng vodiyimizning chirin nonlari bo'ladi. Mana nonlarni kinoga olyapman. Kinoda chiqamiz. Ha, YouTube. Mana endi salomun. Ana marg'ilonimizda eng chiroyli nonlari. Marg'ilonlarni u daragi tavarishi leposhka margilanovski. Kto pomnit, ana gulga o'xshaydi. Hurmatli o'rtoqlar, mana ozmi ko'pmi shu bozorimizdan video qildik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik.